inson huquqlari mavzusida suratga olingan hujjatli filmlarning bir dunyo qirg'iziston festivali bishkekda o'n sakkizinchi sentyabr kuni boshlandi festival doirasida namoyish etiladigan hujjatli filmlar orasida azimjon asqarov deb nomlangan film ham bor qirg'izistonlik taniqli jamoat arboblari jo'lbors jo'robekov va bo'lot to'xtobayev azimjon asqarov to'g'risidagi hujjatli filmning namoyish etilishi mamlakatda millatlararo munosabatlarga putur yetkazishini iddao qilmoqda bu ikki arbob bishkekda maxsus matbuot anjumani uyushtirib azimjon asqarov to'g'risidagi film siyosiy yo'nalishda suratga olingani

qirg'izistonda millatlararo ishonch masalasi hali ham dolzarb bo'lib turibdi shunday bir paytda bu filmning namoyish etilishi noto'g'ri bo'ladi chunki hujjatli filmda qirg'iziston davlatining huquqiy asosi nochor ekani to'g'risida siyosiy qarashlar mavjud dedi jo'lbors jo'robekov biroq kinofestival tashkilotchilari qirg'iz siyosatchilarining bu kabi iddaolarini asossiz deb hisoblaydilar festival tashkilotchisi tulaykan ismoilovaning aytishicha filmda gap millatlararo nizo to'g'risida emas inson taqdiri haqida bormoqda nva degan huquq qorgovchi экинчи жактан ал uquq коргoоchуnу тагdыri система следствия эме qanday bo'ldi degеn мasеле бу yerd birinchidan filmda inson taqdiri haqida gap bormoqda sistema tergov sud adolatli bo'ldimi yoki adolatsiz bo'ldimi degan masala ko'tarilmoqda bu yerda gap o'zbeklar yoki qirg'izlar haqida emas adolat haqida bormoqda dedi to'laykan ismoilova azimjon asqarov deb nomlangan o'n besh daqiqalik hujjatli film freedom house xalqaro tashkiloti tomonidan suratga olingan va kinofestival doirasida yigirma birinchi sentyabr kuni namoyish etiladi o'zbek millatiga mansub huquq faoli azimjon asqarov ikki ming o'ninchi yilda bozorqo'rg'on tumanida tartibsizliklarni uyushtirganlikda va militsiya xodimini o'ldirganlikda ayblanib umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan u o'ziga bildirilgan ayblovlarni tan olgan emas xalqaro tashkilotlar azimjon asqarov ishi siyosiylashtirilgani hamda soxtalashtirilganiga ishonilishini bildirgan nyu yorkdagi jurnalistlarni himoya qilish xalqaro markazi freedom house amnesty international kabi ko'plab xalqaro tashkilotlar qirg'iziston hukumatidan azimjon asqarov ishini qayta ko'rib chiqish hamda uni qamoqdan ozod qilishni talab qilib keladi azimjon asqarov masalasini qirg'iziston rahbarlari bilan uchrashuvlari chog'ida germaniya kansleri angela merkel va yevropa ittifoqi rasmiylari ham ko'targan qirg'iziston prezidenti almazbek atambayev esa o'tgan yili azimjon asqarovni oqlash uchun hech qanday sabablar mavjud emasligi to'g'risida bayonot bergan edi elmurod ozodlik radiosi radio